Qizlar, go'zal qizlar. Ular erkak kishini ko'rganlarida eng birinchi bo'lib qayeriga e'tibor berar ekanlar. Siz buni bilasizmi? Agar bilmasangiz, ushbu videoni oxirigacha ko'ring. Demak, boshladik. Eng birinchi navbatda qizlar erkak kishining oyoq kiyimiga e'tibor beradilar. Agar siz biror bir qizni o'zingizga rom etmoqchi bo'lsangiz, uning oldiga borishdan oldin oyoq kiyimingizni tozalab olishni unutmang. Bordi oyoq kiyimingiz yirtiq yoki iflos bo'lsa, u holda u qizni o'zingizga rom qilish haqida o'ylamasangiz ham bo'laveradi. Erkak kishi uchun obraz, ya'ni image juda ham muhim. Agar sanab beradigan bo'lsam, erkak kishining qomati, yurish-turishi, yuzi, o'zini tutishi va dunyo qarashi. Albatta, ba'zi bir qizlarga bunday yigitlar yoqmasligi ham mumkin, lekin qolgan 80% qizlar bunday yigitlarga e'tibor berib qarashadi va yoqtirishadi. Erkak kishida figura bo'lishi shart. Agar sizda figura yo'q bo'lsa, hech ham g'am chekmang. Buning yo'li oson. Sport zalga boring. U yerda nafaqat figura egasi bo'lasiz, balkim chiroyli qomat va sog'lom turmush tarziga ega bo'lasiz. Bundan tashqari, qorin muskullari ham paydo bo'ladi. Bu esa qizlarning eng sevimli joyi hisoblanadi. Ming afsuslar bo'lsinki, qorin muskullari kiyim ostida ko'rinmaydi. Qo'llar, aniqrog'i bilaklar, chekish, ichish va uyquga sarflaydigan vaqtingizni biroz kamaytiring va bilaklaringizga ishlov bering. Mashqlar yordamida kattalashgan bilaklar qizlarga yoqadi. Va bundan tashqari, kiygan yozgi kiyimingiz ham juda yarashadi. Eslab qoling, hech qachon o'zingizga yarashmaydigan prichoska qildirmang va uzun soch o'stirmang. Bu qizlarni qonini qaynatadi. Nafaqat qizlarni, balkim atrofdagi odamlarni ham. Yigit kishiga qisqartirilgan soch yarashadi. Agar siz o'zingizga qanday soch turmagini qildirishni bilmayotgan bo'lsangiz, David Beckham yoki Cristiano Ronaldo'larning soch turmagini o'g'irlashingiz mumkin. Buning uchun hech kim sizni sudga bermaydi. Doim o'zingizga ishoning. Doim o'zingizga ishongan holda dangal va cho'rkesar bo'ling. Har bitta gapni o'zingizga ishongan holda gapiring. Hech qachon ezmalik qilmang. Qizlarga mijg'ov va ezma yigitlar yoqmaydi. Aniqrog'i bunaqalar hech kimga yoqmaydi. Kiyim kiyishda ham e'tiborlik bo'ling. Shkafni ochganingizda duch kelgan kiyimni kiyib ketavermang. Qomatingizga yarashadigan kiyimni kiying va shunaqangi kiyimlarni sotib oling. Uyga va ishga kiyadigan kiyimingizni kiyib, o'ramoqchi bo'lgan qizingizni oldiga aslo boravermang. Aks holda uni butunlay yo'qotasiz. Do'stlar, sizlarga bermoqchi bo'lgan maslahatlarim mana shulardan iborat. Agar sizga ushbu video yoqqan bo'lsa, u holda bizning kanalimizga obuna bo'ling va ushbu videoga like bosing.